Yangi yil mo'jizalar bayrami. Avvalo bolajonlar uchun bu o'ziga xos tuhfalar shodiyonasi. Ayniqsa ular prezident tomonidan taqdim etilsa. Davlatimiz rahbarining o'g'il-qizlarga sovg'alari shu kunlarda Qoraqalpog'iston Respublikasi va barcha viloyatlarga yetkazib berildi. 12 nomdagi o'quv qurollari hamda 15 xil shirinliklardan iborat bo'lgan prezident sovg'asi. Shukuhi baland yangi yil bayramida beg'ubor qalb egalari uchun davlat rahbari tomonidan yuborilgan tuhfa. An'anaga muvofiq har yilgidek respublikamizning chekka hududlaridan tortib shahar markazlaridagi mehribonlik, muruvvat va bolalar uylari tarbiyalanuvchilari hamda ota-onalari vatan sarhadlarini himoya qilish yo'lida qurbon bo'lgan bolalarga ushbu sovg'alar yetkazilmoqda. Sovg'alar bilan to'la avtokarvon poytaxtimizdan manzillar tomon yo'l oldi. Bayram munosabati bilan joriy yilda 11 ming dona prezident sovg'alari tayyorlandi. Mazkur sovg'alarimiz O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi orqali Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda yurtimizning 10 viloyatlariga yetkazilgan bo'lsa, bugun Toshkent shahri, Toshkent viloyati, Sirdaryo va Jizzax viloyatlariga avtotransport orqali yetkazildi. Prezident archasi tantanalari bu bolalar orziqib kutadigan bayramdir. Joriy yilda ham prezident archasi bayramini ko'tarinki kayfiyatda kutib olish maqsadida barcha hozirliklar ko'rildi. Manzillarga yetkazilgan prezident sovg'alari esa mahalliy hokimliklar va mas'ul vakillar ishtirokida ayni shu tadbirlarda tantanali ravishda o'z egalariga topshiriladi.